İslam yegane din emas. Va İslam mükemmel din emas. Nimaga asoslanib, masalan, İslomni mükemmel emas deyapsiz? Taqdir oldindan bitilgan bo'lsa, qiyomatdagi savol-javob nima uchun kerak? O'zbekistondagi domlalar, mullalar bular shu soha vakillari, shu soha mutaxassislari va shu soha ularda qornini boqadi. Ilohiy kitoblar bor, bilasiz, ha? Injil, Tavrot, Qur'on. Mana shu kitoblarni siz ilohiyligiga ishonmaysizmi shunda? Yo'q, ishonmayman. Nima uchun? Ilohiy kitoblarda jannatlar tasviri o'sha kitob qayerda yaratilganiga qarab jannatni tasviri ham shu xalqni ideologiyasi, ya'ni orzusidagi idealidagi jannatni yozishgan. Payg'ambarimiz o'sha Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam xurmo bilan iftorlik qilganlar-ku. Qanday? Siz o'shanda bormidingiz? Endi men bo'lmasam ham ateizmda ruh degan tushuncha umuman yo'q. Faqat bu dunyo moddiyatdan tashkil topgan. Biz ham Mendeleyev tarif jadvalidagi qaysir moddalar birikmasimiz, shu moddalar to'planamiz. Oilangizning munosabati qanday? Masalan, ateizm qarashlaringizga qo'rqmaysizmi hozir yoki ana u xijolat bo'lib qolmaysizmi mana bu ko'rsatuvdan keyin? Endi bu yerda ateistlar qanday yashashi mumkin? Oldida faqat ikkita yo'l turadi. Bizni o'zbeklar aksariyati musulmon deb o'ylaydi o'zini, musulmon hisoblaydi. Lekin o'zini musulmon degan odam bironta islomiy kitobni o'qiganmisiz deb savol bersangiz agar aksariyatidan yo'q degan javobni olasiz. U faqat robot ko'rganini bajaryapti yoki xuddi maymunga o'xshab ko'rganini bajaryapti. Din tashkil topgan yil uchun, misol uchun İslam dini 7. asırda tashkil topdi. O'sha 7. asır uchun din. Bundan keyingi asırlar uchun ertakka aylanadi. Demak, bu kattalarning ertagi demoqchisiz-da? Ha. Aynan Ramazon oyida bu holat juda ham ko'p ko'zga tashlanyapti. Ya'ni Ramazon oyida bir hijob kiyish yoki bolalar uchun bir uzun ko'ylak kiyib, soqol qo'yib olish bir modaga aylanyapti. Aynan shu mavsum bo'lgani uchun bilmadim. To'g'risi mana allergiya ham bor. Bu arab libosi o'zbek milliyligini yutib yuboryapti. Biz millatni yo'qotyapmiz. Iblis bu mening eng sevimli obrazim. Iblisni nima uchun sevaman? Men iblisni sevishimga sabab Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugungi mehmonimiz Alisher Navoiy nomidagi Til va adabiyot universiteti magistranti Ziyodaxon Turdiboyeva. Şu yangi davr qizlaridan diniy qarashlari sal boshqacharoq, e'tiqodi ateizmga ketadi. Marhamat Ziyodaxon, bunga nimalar turtki bergan, nimalar sabab bo'lgan? Shu haqida gapirib bersangiz. Avvalo eslatib o'tmoqchiman, ateizm bu e'tiqod emas. Ateizm bu e'tiqodlarni inkor qiluvchi mafkura. Bu falsafiy oqim. Ateizmga kirib kelishimga sabab menimcha fikrlashim bo'lgan. Yoshlikdan shu to'g'rimi, noto'g'rimi, yolg'onmi, rostmi deb ikkita bir obyektni bir-biriga solishtirib o'rganishim meni ateizmga moyilligimni oshirgan va shu ateizmga kirib kelganman. Misol uchun yoshlikda o'qigan kitoblarim orasida diniy kitoblar ko'p edi. İslam dinidan tashqari Buyuk Avesto yozgan degan kitobni o'qiganman, Injilni o'qiganman, Qur'ondan tashqari va shunda bilganmanki, yaxshilik, yomonlik yoki qilgan yaxshiliklari uchun mukofot va qilgan yomonliklari uchun jazo hamma dinda bor. Hamma dinda bor. Shuning uchun ham demak, bu yagona din emas. İslam yagona din emas. Va İslam mukammal din emas. Mana shu savollar meni ateizmga chorlagan. Nimaga asoslanib, masalan, islomni mukammal emas deyapsiz? Islomni mukammal emasligiga yagona sababim avval qalam yaraldi deydi. Keyin shu qalam butun bir bashariyatni taqdirini yozib chiqdi. Yer osmondan insonlarni taqdirigacha yozib chiqdi. Xo'p, avval qalam yaralgan ekan, ular insonning taqdirini yozib qo'ygan ekan.
insonni yaratishdan nima ma'no, nima maqsad edi? Xo'p, insonni yaratibdi, xo'p, o'zini qudratini insonda ko'rish uchun yaratibdi. Bu qudratini ko'rgandan keyin qiyomatda savol-javobni nima keragi bor edi? Taqdir oldindan bitilgan bo'lsa, qiyomatdagi savol-javob nima uchun kerak? Qiyomatdagi savol-javob bir etap. Qiyomatda savol-javobdan o'tgandan keyin Sirot ko'prigida yana sinaladi. Sirot ko'prigidan o'tgandan keyin jannat eshigining tagida yana nima savol-javob bo'ladi? Bularni kimga nima keragi bor? Ziyodaxon, shu mana dindorlarimiz bor, ulamolarimiz bor. Shular bilan mana shu masalalarda hech bahslashganmisiz? Yo'q, bahslashmaganman, chunki ular bilan bahslashni o'zim kelib ko'rmayman. Nima uchun? Ulardan ilmingiz yetmasligidan qo'rqasizmi yoki tajovuzdanmi? Yo'q, na ilm yetmasligi, na tajovuz bunga sabab bo'laradi. Chunki hozirgi O'zbekistondagi domlalar, mullalar bular shu soha vakillari, shu soha mutaxassislari va shu soha ularda qornini boqadi, non beradi, bola chaqasini shu orqali boqadi. Men shularni non yarimta qilishni istamayman. Ular baribir bahsda yengilishdi, istashmaydi agar yengilishni iloji yo'q ular uchun. Demak, yenga olmaysiz, to'g'rimi? Ha, yenga olmayman. Bu sababi nima? Shu yenga olmasligingiz. Yenga olmasligimning sababi ular uchun bu siyosat, pul topishni bir manbai ular uchun islom dini. Ular qaysi haq yo'l, qaysi nohaq yo'l, qaysi rost gap, qaysi yolg'on gap o'zlari ham biladi. O'zlari ham biladi, lekin shu yo'lga kirib bo'lgan, endi ular uchun ortga yo'l yo'q. Shuning uchun ular haqiqatni tan olmaydi, bahsda ham yengilishni aslo istamaydi. Masalan, hammasi bir xil qolipga solyapsiz-da, barcha dindorlar, ulamolarni. Lekin ularning ichida ham bo'lgan-ku, zohidlar bo'lgan, katta avliyolar bo'lgan. Mana Qulhoji Ahmad Yassaviylar, Naqshbandiylar, ular pulga mukkasidan ketmagan odamlar bo'lgan-ku, Al-Buxoriylar. Fitratni Yassaviy haqida bir maqolasi bor. Unda Fitrat Yassaviyni tariqatini xalq uchun, omma uchun bir buzg'unchi yot g'oya deydi. Ya'ni bu xavfli g'oya deydi. Chunki Yassaviy qaysidir shayxni 4-chi shogirdidir. Undan ilm o'rgangandir, islom dinini o'rgangandir. Keyin shu ilmlarni o'rganib, o'zini hududiga yana boradida, dehqonlarni shunga da'vat qiladi. Ya'ni Yassaviy tariqatini, o'zini tariqatini yaratadi. Bu tariqatda mol dunyodan kechib, shu 63 yoshga kirganda yerdagi uzlatga chekinish kerak edi. Xo'sh, endi o'ylab ko'ring. O'zbek dehqonlari, hunarmandlari, hammasi ishni yig'ishtirib qo'yib, bu dunyodagi bir ehtiyojlarini yig'ishtirib qo'yib, hammasi uzlatga chekinib, uydan chiqmay o'tirsa, davlat qanday rivojlanadi? Ishlab chiqarish qayerdan bo'ladi? Yo'q, mayli Ahmad Yassaviy shunday qilgandir, lekin Naqshbandiylar, ular menimcha, nima uzlatga chekinib anov qilmagan-ku. Ular masalan hunarmand bilan hunarmandchilik qilgan. Tariqatlarning yuzaga kelishi o'zini joy hududi bilan bog'liq. Misol uchun Yassaviy yashagan hududda ular cho'l zonada yashashardi. Naqshbandiya tariqatida bo'lsa, ular har holda yaylovlarda, nimada vodiyga o'xshagan joyda yashashgan. Naqshbandiya tariqatida naqshbandi kasbi matoga gul bosish bo'lgan. Va naqshband shu avliyolar ichida eng yaxshi kiyingani, eng yaxshi bir sharoitda yashagan avliyo hisoblanadi. Ya'ni bu Ahmad Yassaviy bilan bir-biriga o'zaro kontekstli zid qo'ysiz bo'ladi bu borada. Naqshbandiy aytganki, agar degan taqvo kiyim bilan belgilansa degan, men temirdan kiyim kiyaman degan. Buni tagida katta ma'no bor, katta mohiyat bor. Endi qarang. Mana ilohiy kitoblar bor, bilasiz, ha? Injil, Tavrot, Qur'on. Mana shu kitoblarni siz ilohiyligiga ishonmaysizmi shunda? Yo'q, ishonmayman. Nima uchun? Bular insonlar qo'li bilan, insonlar tafakkur orqali yozilgan kitoblar.
Masalan, chunki ularni bosh qahramonlari ham insonlar bo'lyapti. Ularni xarakter xususiyatlari ham oddiy insonlarga xos. Bular inson tafakkuri yaratgan bir mahsulotlar, xolos. Qayerda o'sha aspektlar yolg'onchiligini qayerdan aniq qilyapsiz siz? Aspektlar yolg'onchiligi, misol uchun, ilohiy kitoblarda jannatlar tasviri o'sha kitob qayerda yaratilganiga qarab jannatni tasviri ham shu xalqni ideologiyasi, ya'ni orzusidagi idealidagi jannatni yozishgan. Misol uchun, Avestoda jannat tushunchasi bor, paradise. Unda na yoz, na qishi bo'lmagan joy deyiladi. Avesto hududi, Avesto dini tarqagan hudud, shu Markaziy Osiyo va Kichik Osiyo hududlarida bo'lgan bo'lsa, bizning qishimiz sovuq, yozimiz o'ta issiq. Endi bunda jannat o'ta issiq bo'lmasligi kerak, o'ta sovuq bo'lmasligi kerak. Jannat mana shunday. Endi arablarni islom dinidagi jannat tasviriga keling. Ular cho'l zonada yashagan. Ular uchun jannat bir daraxtzordan, mevazordan, bog'larida sharbat, ali, asal, sutlar oqib turgan joy. Mana ularga nima kerak edi? Ular uchun jannat qanday edi? Endi xristianlarning jannatini ko'ring. Xristianlar jannatida faqat yorug'likdan iborat bo'lgan joy. Jannatga kirishingizda sizga yangi tana beriladi. Chunki ular Iso yashagan paytda Yerusalimda juda ham issiq muhitda yashagan. Keyin bunda hamma hunarmand bo'lishi majburiy belgilab qo'yilgan. Ular uchun yangi tana bu orzu edi-da. Endi qarang-da, geografik jihatdan Quddus ham, Arabiston ham deyarli bitta joyda-ku. Siz gapingiz qovushmayapti-ku. Qayerga qovushmayapti? Ikkalasi ham bitta joydaki geografik joy muhitdan. Quddus ham Arabiston ham yonida. Qanday hozir xristian dini ham o'sha yerda paydo bo'lgan. Musulmon islom dini ham deyarli o'sha atrofda paydo bo'lgan, to'g'rimi? Quddusda lekin qarang, u yerda bog'roqlar bor edi, xurmozorlar bor edi. Xurmo bir ilohiy mevada nima daraxt hisoblangan. Xurmodan bilasizmi, pochog'igacha chiqmagan. Tanasini o'tin qilishgan, mevasini shirasidan, shirasini olishgan, mevasini yishgan, urug'ini hattoki nima temirchilik nimalarda ishlatishgan. Xurmozor nega Makka Madinada yo'qmi? Arab nima cho'llarida bo'lmagan. 7-asrda arab cho'lida unaqa xurmozorlar, nimada zorlar bo'lmagan. Umuman daraxt bo'lmagan. Ha, payg'ambarimiz o'sha Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam xurmo bilan iftorlik qilganlar-ku. Qanday? Siz o'shanda bormidingiz? Endi men bo'lmasam ham nimalardan kelgan-ku bizga o'sha hujjatlar bilan. Xurmo bilan iftorlik qilgan degan joylari, xo'p, bir kun xurmo bilan iftorlik qilgandir, ikki kun qilgandir, lekin o'sha Muhammadni ko'rgani kelayotgan odamlar unga yoqish uchun yoki uni bir uchrashuviga sazovor bo'lish uchun unga ovqatlar keltirishgan. Bitta xurmo bilan iftorlik qilgan degan joyga to'g'risi men qo'shilmayman. Mayli, yaxshi, boshqa savolga o'tamiz. Qarang, o'lishdan endi odamzod qo'rqadi, to'g'rimi? To'g'ri. Ateist ham qo'rqadi, dindor ham qo'rqadi. Mana shu kim ko'proq qo'rqadi deb o'ylaysiz? Dindormi, ateistmi? Dindor ko'proq qo'rqadi deb o'ylayman. Nima uchun? Chunki dindor bu hayotida ham o'zini bir kuzatuv ostida his qiladi. Har qadamida, har nafasida kimdir uni kuzatyapti, kimdir uni qilgan ishlarini videoga olyapti, sarhisob nima qilyapti, savob qilsa savobini yozib qo'yapti, gunoh qilsa gunohini yozib qo'yapti. U kuzatuv ostidaligini his qilish men uchun, misol uchun, juda ham qo'rqinchli. Va meni ateist bo'lishimga yagona sabab ham shunda. Umuman o'limdan keyin hayot borligiga ishonasizmi yoki nima, bizda nima kutadi deb o'ylaysiz? Mana o'ldik, hammamiz o'lamiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana dinlarning hammasi nimasi bor. To'g'rimi? Dinda ikkinchi hayot degan tushuncha bor, ruh degan tushuncha bor, lekin ateizmda ruh degan tushuncha umuman yo'q. Faqat bu dunyo moddiyatdan tashkil topgan. Biz ham Mendeleyev tarvijadaridagi qaysir moddalar birikmasimiz, shu moddalar to'plamimiz. O'lganimizda shu moddalar yana
tabiatga qaytariladi. Demak, o'ldingiz, qop-qorong'i o'chadi, svet tamam. Tamam. Bo'ldi. Bo'ldi. Oilangizning munosabati qanday? Masalan, ateizm qarashlaringizga? Mana shu meni eng nozik nuqtam. Aha. Chunki meni oila a'zolarim ateistligimdan bexabar. Qo'rqmaysizmi hozir yoki ana u xijolat bo'lib qolmaysizmi mana bu ko'rsatuvdan keyin? Yo'q, qo'rqmayman. Chunki oilamdagilar uchun bu video yetib borishiga ko'zim yetmaydi. Ular ko'rishmaydi. Endi qo'ni-qo'shningiz bor, do'sti dushman bor. Umuman olganda to'g'ri, konstitutsiyaviy davlatdamiz, lekin baribir asosiy aholi musulmon, islom diniga e'tiqod qiluvchilar. Tasavvur qiling. Masalan, Afg'oniston, Pokiston, Eron Islom Respublikasi, Arabiston. U yerlarda ateistlar qanday kun kechirishi mumkin? Ularda qanaqangi nimalar bor? Mana shu mentalitetlar sizga bosim, mana sizga o'xshaganlarga qanday bosim o'tkazmaydimi? Ertaga masalan, janoza o'qilishi bor, vafot etgandan keyin mana shu narsalarga qanday qaraysiz? U sizga qo'rquv yoki bir boshqa bir nimalar bermaydimi? Yo'q. Agar men Afg'oniston yoki Suriyada tug'ilib qolganimda ham baribir ateist bo'lib shakllangan bo'lardim. Endi bu yerda ateistlar qanday yashashi mumkin? Oldida faqat ikkita yo'l turadi. Sekularni davlatga ketish yoki ateistligini yashirib, bir umr niqob bilan yashash. Endi o'zbek mentalitetiga keladigan bo'lsak, o'zbek mentalitetida diniy qarashlar aslida diniy qarash darajasida emas. Chunki bizni o'zbeklar aksariyati musulmon deb o'ylaydi o'zini, musulmon hisoblaydi. Lekin o'zini musulmon degan odam bironta islomiy kitobni o'qiganmisiz deb savol bersangiz agar aksariyatidan yo'q degan javobni olasiz. Umuman diniy kitob o'qiganlar foizi juda ham oz chiqadi. Shu musulmon oilada dunyoga kelgan ota-bobosidan ko'rganini bajarib kelyapti. U faqat robot ko'rganini bajaryapti yoki xuddi maymunga o'xshab ko'rganini bajaryapti. Meni kichkina o'g'lim, o'sha 5-sinfda o'qiydigan o'g'lim, masalan, to'g'ri, biz uyda ham namoz o'qiydi. O'zidan o'zi shu bola namoz o'qib ketdi. Unga hech kim majburlamadi. Taqlidan. Yo'q, taqlidan emas. Hech kimga taqlid hali qilgan yo'q. O'zidan o'zi iymon kirdi-yu, bilmadim, u bola namoz o'qib ketdi. Shu narsaga nima deb qaraysiz? Kichkina bolalar ham namoz o'qib ketadi. Misol uchun bizni bir qo'shnimizning qizi 4 yoshda bog'chaga boradi. Bog'chaga borishdan oldin u qandaydir dasturxondan turilayotganda duo qilish odati yo'q edi yoki Allohu akbar deyish odati yo'q edi yoki Xudoga shukr degan deyish odati yo'q edi. Bog'chaga bordi. Keyin unda shu odatlar shakllandi. Nima uchun? Chunki bog'chaga borganda uni uchun odam qaysi jamiyatga qo'shilsa, o'sha jamiyatda o'zi uchun bir ideal insonni tanlab oladi va shu ideal insoniga taqlid qiladi. Endi bizni qo'shnimizning qizchasi, 4 yashar qizchasi bog'cha opasidan ko'rganini bajaryapti. Shu soat 4 da ovqat tarqatilyapti. Hamma ovqatlanib bo'lgandan keyin duo qilgizyapti bolachalarga. Va shunga bolalar odatlanyapti. Refleks holatiga tushirilyapti. Refleks deyapsiz. Lekin boshqa narsalarni yodlay olmaydi shu bolalar. Masalan, she'rlar beramiz yoki bir matematika boshqa narsalar qilol, lekin oyatlarni qanday tez yodlab olyapti? U nimadan? Ha, oyatlarni tez yodlanib olishi bu Qur'onning qudrati. Ya'ni bu saj usulida yozilgani. Miyamiz shunday narsa. Miya takrorlarni tez yodlaydi. Qur'on ham saj bir badiiy san'atiga asoslanib yozilgan. Bunda qofiyada so'zlar tez-tez takrorlanadi. Shuning uchun ham miya tez yodlaydi buni. Demak, Qur'onning qudratli kitobligini tan olyapsiz. Yo'q, Qur'onning qudrati bu saj badiiy san'atini qo'llaganida. Kim yozgan deb o'ylaysiz? O'sha paytda shu darajada qudratli shoirlar bo'lganmi Arabistonda? Siz bilan bizga yaxshi ma'lum. Muhammadni shoir deb ayblashgan.
Lekin yozishni o'qishni bilmagan deyshadi u kishi. Bilmagan, lekin Qur'on bu eshitganlari asosida yozilgan kitob deb o'ylayman. Chunki arablar folklorida eng katta janrdan kichik janrga qarab tushib kelinadi. Qur'onda strukturasini qarasangiz ham, eng katta oyatdan boshlangan Baqara surasidan keyin oyatlar hajmi kichrayib borgan. Bu folklorda sxemasini aynan takrorlanayotgani xolos. Endi bu faqat İslam dini bilan emas, boshqa dinlar bilan, mana Xristian dini 2000 yil bo'ldi. İslam dini mana 1,5 ming yil bo'ldi. Yahudilarniki. Mana shu dinlar agar bir yolg'onlar asosida shakllanganda yoki bir yolg'on o'sha boyagi kitoblar, oddiy bir badiiy kitoblar asosida shakllanganda bu narsalar yo'q bo'lib ketmasmidi? Nima deb o'ylaysiz? Qanday qilib o'sha milliardlab odamlar bunga sig'inadi? Bu nimadan darak? Din tashkil topgan yil uchun, misol uchun Islom dini 7-asrda tashkil topdi. O'sha 7-asr uchun din. Undan keyingi asrlar uchun ertakka aylanadi. Adabiy ertakka aylanadi. Ya shu darajada bu qudratli ertaklarmi? Shu nima uchun bu ertaklarga mana milliardlab odamlar ishonyapti? Misol uchun qarang, Zumrad va Qimmat ertagimiz bor-a, folklorda. Nima uchun ming yillardan beri yashab kelyapti? Alpomish dostonimiz bor. Nima uchun ming yillardan beri yashab kelyapti? Endi lekin ularga masalan ishonib hech kim anov qilmaydi-ku shu ertaklarga. Ertak deb hisoblaydi, lekin dinni ertak deb hisoblamaydi ko'pchilik. Din ertak deb hisoblamaydi, lekin uni sujeti butun bir ertakdan iborat. Ertakni vazifasi nima? Bolaga mana bu yaxshi, mana bu yomon. Mana bu yaxshi odam, mana bu yomon odam. Mana bu to'g'ri yo'l, mana bu nima noto'g'ri yo'l. Din bilan pozitsiyasi bir xil bo'lyapti hozir. Demak, bu kattalarning ertagi demoqchisiz-da. Ha. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu dinlar qachonlardir yo'q bo'lib ketadi deb o'ylaysizmi yoki ularning o'rniga bir yangi din paydo bo'ladi deb o'ylaysizmi? Hech narsa qachondir yo'q bo'lmaydi. Fizikani bir qoidasi bor-ku. Bordan yo'q bo'lmaydi, yo'qdan bor bo'lmaydi. Dinlar ham shu kungacha o'z evolyutsiyasini bosib keldi. Misol uchun o'sha ibtidoiy zamonlarda tabiat kuchlari bir xudo sifatida qaralgan. Undan keyin toshlarga o'tildi, undan keyin hayvonlarga o'tildi, undan keyin bir yagona shaxs oldin ko'p xudolik bo'ldi, keyin yagona shaxsga sig'inishni boshlashdi. Bu evolyutsiya. Dinda ham o'zining evolyutsiyasi bor. Va bundan keyin ham shu evolyutsiya davom etadi. Fan va din o'rtasidagi mana ixtilof bor, to'g'rimi? Bilasiz-a, fan va din o'rtasida siz ham mana fanlarga asoslanib, shu adabiyot fanlarga asoslanib gapiryapsiz-da. Mana shularning o'rtasidagi ixtilofga, dushmanchilikka chek qo'ysa bo'ladimi? Qachon bularni yarashtiramiz? Yo, bular yarashsa dunyo tanazzuli degani bu degani. Nima uchun? Chunki o'ylab ko'ring, tuz bilan shakarni bir-biriga aralashtirib, uni nimada ro'zg'orda ishlata olmaysiz-ku. Din bilan fan ham xuddi shunday. Mana hozir zamon tezlashyapti, texnologiyalar, to'g'rimi? Kelajakda mana shu narsalar ta'sir qilib, bu dinlar qandaydir yo'qolib ketishiga olib kelishi mumkinmi? Nima deb o'ylaysiz shuni? Yo'q. Nima uchun? Chunki insonda doim bo'shliq bo'lgan va shu bo'shliqda doim nimadir to'ldirgan. Inson aql yetmagan joyini din to'ldiradi deydi falsafada. Va bu jamiyatda insonlarni turli xil tabaqalari bor. Va shu qaysidir tabaqa uchun din juda ham muhim va kerakli o'zini hayotida. O'rta asrlarda tarixda savodsizlik kuchayganligi uchun, ma'lumotsiz bo'lganligi uchun ham din rivojlangan. Hozir mana 21-asr, 21-asrda ma'lumotlar olish kengligi kuchayib, rivojlanib ketdi. Borib-borib insoniyat hamma qora kuchlar haqidagi, hamma tizimda ko'rsatilmagan, rasman gapirilmagan narsalarni gapiradigan, ya'ni aql idroki yetib tushunib keladigan insoniyatga aylansa, dindan voz kechishi mumkin emasmi o'sha mahal? Shunaqa kun kelishi mumkin emasmi? Yo'q, mumkin emas. Din bu nasihat degani. Inson esa doim nasihatga muhtoj bo'ladi.
qarang, e'tiqod esa ishonch degani. Biz doim nimagadir ishonamiz. Misol uchun men ilm-fanga ishonaman. Kimdir esa Xudoga ishonadi. Bu misol uchun islom dini yo'qolishi mumkin. Islom dini tamoman bir unutilishi mumkin. Qaysi tur kuni tarixga aylanishi mumkin. Lekin shu islom dinini o'rnini bosuvchi yana qaysidir ishonch yuzaga keladi. O'sha davr uchun, o'sha muhit uchun, o'sha ehtiyoj uchun, o'sha davr ehtiyoji uchun. Nimaga bu savolni berdim? G'arb taraqqiy topgan mamlakatlarni misolda gapiradigan bo'lsak, o'rta tabaqadan yuqorilari ateist, o'rta tabaqadan pastlari dindor. Sababi o'rta tabaqadan yuqori bo'lganlar ma'lumotli, butun narsani, borliqni tushunib yetgan, shu sababdan dindan o'zini chetlab yuradi. Bu past tabaqaliklar ularda ma'lumot yo'qligidan, siz aytgandek, o'sha bo'shliqni to'ldiradi. Shu o'rta tabaqadan yuqori tabaqaga aylanadi-ku insoniyat borib-borib. Aylana olmaydimi? Aylana olmaydi. Chunki tarix doim takrorlanadi. Tizimni qandayligini mana tushunib yetyapmiz. Rahbarlarimiz qanaqa yolg'onchiligini dunyoda tushunib yetyapmiz. Misol uchun men bu har xil teraklar hammasi nima deydi, o'yin, spektakl bo'layotganini tushunib yetyapmiz. 100 yil oldingi davr bilan solishtirsak, bunaqa bizda umuman yaqin bo'lmagan ma'lumotlar bo'lmaganda, hozir mana hammasini tagiga yetib boramiz. Borib-borib evolyutsiya hisobiga odamzod aqlli donolashmaydimi? Dindan kechmaydimi? Odamlar hech qachon o'zgarmaydi. Zamon o'tishi mumkin, vaqt o'tishi mumkin, makon o'zgarishi mumkin, lekin odamlar doim bir xil bo'lib qoladi. Misol uchun 100 yil oldingi muammo hozir ham muammo bo'lib turibdi. Jadidlar nima degan? Yevropa hozir taraqqiy etgan zamonda biz ko'ligimizni uzun yoki kaltaligini, paypog'imiz yoki uzun yoki kaltaligini muhokama qilib o'tiribmiz degan. O'sha Muhammad Qora Abdurashidlar, Abdulla Avloniylar, Behbudiylar xuddi shu gaplarni gapirgan. Mana o'sha masala hozir ham dolzarb muammo. O'sha o'rta tabaqadan pastlar uchun. Ali, nima deydi? Kaltak paypoq. Bu Yevropada kalta paypoq kiyganlar, bularni giylarni ramzi bo'lgan. Shunga qarab belgilab olgan. Kim bizda ko'plar bilmaydi, bolalarning sochiga mana buni ham qo'yadi. Bu Yevropada bular bir-birini giylar shu orqali hali farqlab olgan. Simvol. Simvol ramzi. Ko'r korona taqdi. Ko'r korona, o'l, nima qilyapsan, baraka top qo'y. Seni ham aytib o'tirmayman. Ziyodaxon, yana bir savol. Mana mayli shu ateizm to'liq qanov qildi deylik, qamrab oldi deylik, dinlar yo'qoldi deylik. Bu axloqsizlik yoki mana shunga o'xshagan ko'rinishlarga olib kelmaydimi? Butun hamma narsa mumkin insonga. Yo'q. Dinning roli yo'qmi umuman mana shu insoniyatni bir qoliplarda ushlab turishga, axloqiy normalarda? Inson yaxshi odam bo'lib shakllanish uchun yoki yomon odam bo'lib shakllanish uchun dinni ahamiyati yo'q deb o'ylayman. Chunki inson yaxshi yoki yomon bo'lishi bu ota-onasi bergan tarbiyaga bog'liq. Atrofidagi aurasiga bog'liq, muhitiga bog'liq. Abay aytganda, agar kimki yomon bo'lsa, unga zamondoshlari aybdor deganda. O'sha ota-ona deyapsiz, jamiyat deyapsiz, o'sha dinlar bilan chambarchas bog'liq emasmi bu narsalar? Ota-onalar turmush qurishi. Xo'p, turmush qurdi, farzand ko'rdi, u farzandni tarbiyalayapti, din bilan tarbiyalayapti. Lekin kimdir tarbiyalagan farzand jinoyatchi bo'lib o'sayapti, kimdir tarbiyalagan farzand bir yaxshi olim yoki yaxshi inson bo'lib o'sayapti. Xo'sh, bunda ikkalasi ham dini tarbiya olyaptimi? Uni yaxshi yoki yomon bo'lishi ota-onasiga bog'liq bo'lyaptimi yoki dingami? Erkak va ayol turmush qurishi normalari bor dinda ham. Din o'zi aslan din bilan shakllangan narsalarda ko'pchilik. Dingacha menimcha bu narsalar sal boshqacharoq bo'lgan. Endi aniq bilmayman. Tasavvur qiling, din yo'q. Xohlagan bilan ana bo'lib ketyapti. Bu buzilib ketmaydimi o'sha normalar? Bitta dinning o'rni menimcha katta shakllar. Endi vaqt o'tar, zaman o'tar. Balki biz shuni madaniyat deb qabul qilarmiz o'sha payt uchun. Mana misol uchun 100 yil oldin
qiz bolani oliygohda o'qishi yoki qayerdadir o'qishi, qiz bolalar uchun maktabda o'qish bu o'sha payt uchun norma hisoblanmagan. Lekin jadidlarimiz nima qildi? Shu normani buzdida, bolalarni qizlar bilan o'g'il bolalarni birga o'qitdi. Dunyoviy fanlardan ta'lim tarbiya berdi. Keyin teatrlar ochdi. Teatrlarda o'zlari rol ijro qildi. Shunda nima deydi shogirdlari? Bu shayton deydi. Bu teatrda bir rol o'ynash bu shaytonning ishini qilyapti. Ustozimiz shayton ekan deydi. Poyezdlar kashf qilingan ham shayton araba deydi. Inson yangilikni qabul qila olmaydi, lekin yillar o'tib o'sha yangilik madaniyat darajasiga ketadi. Misol uchun hozir bir poyezdlarni bir odatiy holda qabul qilamiz, metro poyezdlarni. Maktabda qizlar bilan bolalar birga o'qishini odatiy nima qabul qilamiz? Odatiy holda qabul qilamiz. Endi yillar o'tib, hamma bir-biri uchun, hamma uchun degan tushuncha bir madaniyat bo'lishi mumkin. Balki u paytga kelib oila degan tushuncha yo'qolishi mumkin. Demak, o'sha axloqsizlikda mana shu to'g'rimi? Yo, axloqsizlik hisoblanmaydimi? O'sha payt uchun balki axloqsizlik hisoblanmas. Bu axloq darajasi deb hisoblanar balki. Etiket deb hisoblanar balki. Tushunarli. Bitta savolim bor. Ko'p men endi shu adabiyotni, g'arb adabiyotini ham ko'p o'qiyman. Eshitgan bo'lsangiz, Viktor Gyugo degan fransuz yozuvchisi bu bo'lgan, bor. Agar asarlarini o'qigan bo'lsangiz, shu bitta asarida Xudo haqida shunday deyapti. O sen, o ideal, faqat sen borsan. U bitmas, tuganmas va u bor deyapti. U o'sha yoqda. Agar o'sha bitmaslikning ismi meni, ya'ni uning meni bo'lmaganida, unda mening menimda chegara bo'lardi va bu bitmas, tuganmas bo'lmas edi. Boshqacha qilib aytganda, chegarasiz kenglik bo'lmagan bo'lardi. Ammo u bor. Demak, u o'zining meniga ega. Ana shu cheksiz, chegarasiz borliqning nomi Xudodir, deyapti. Bunga nima deysiz? Panteizm g'oyasini bir chiroyli ifodalangan shakl ekan. Savollar bo'lsa beringlar. Panteizm bu butun bir borliqni yagona Xudo, yagona bir yaratguvchi, yagona oliy tafakkur deb hisoblash. Erkaklarga bo'lgan munosabatingiz qanaqa? O'rta, oddiy yoki jirkanch, nafrat bilan? Ya'ni umumiy erkaklar emas, men bu sizga boshqacha qaraydigan, bir ko'z tashlab qo'ymoqchi bo'lgan, bir shunaqa bilinadi-ku o'zi baribir. E'tibor bermaganman. Farqi yo'q, erkak erkak, shu. Tushunarli. Oilada erkaklar bir pog'ona baland turishchi. Balki qaysidir ehtiyojdan kelib chiqib, bir pog'ona baland turishchi kimnidir manfaati uchun xizmat qilar. Mantiqiy to'g'ri demoqchisiz. Bu holatga normal qaraysiz. Normal qarayman. Demak, feminist emas ekansiz. Ziyoda ham yana bitta savolimiz bor. Iblis haqida. Mana shayton va Rahmon haqida nima deya olasiz? Bu ham o'ylab topilgan bir anovmi? Sizningcha? Iblis bu mening eng sevimli obrazim. Nima uchun yo'q deyapsiz, lekin eng sevimli obrazingiz? Obraz bu bor narsa emas. Obraz bu o'sha qaysidir ertakdagi qahramon. Iblis esa mening eng sevimli obrazim. Nima uchun sevasiz o'sha iblisni? Hammaga bir xil javob beraman. Iblisni nima uchun sevaman? Men iblisni sevishimga sabab unga nisbatan adolatsizlik qilingani. Masalan? Xo'p, masalan, islom dinidan oladigan bo'lsak, arsh yaraldi, yer yuzi yaraldi, koinot yaraldi. Keyin Xudo o'zi uchun farishtalarni yaratdi. Iblis esa farishtalarning ustozi edi. Va inson odam ato yaralgunga bo'lgan muddatda u faqat Xudoga sig'indi, faqat Xudoga sajda qildi. Keyin o'rtada odam ato paydo bo'lyapti-da. Iblis shu kungacha sevgan zotini muhabbati endi odam atoga qaratilyapti. Iblis esa nazardan chetda qolyapti.
Şu nazardan chetda qolish uni rad etilishiga olib kelyapti. Rad etilishiga olib kelyapti-da. Keyin Xudo aytibdi, agar deyapti, sen menga bir vafoing bo'lsa deyapti, sadoqating bo'lsa deyapti, odamga ham sajda qilasan deyapti. Lekin u odamga sajda qilishdan bosh tortyapti. Bu kibr emas. Men uchun kibr emas. Chunki u Xudoni Xudoga sadoqat bilan sajda qilayotdi-da, keyin o'rtada begona keldi-da, uni butun bir muhabbatini, mehrini tortib oldi. Va u rad etildi. Bu shunga nisbatan isyon edi. Unga sajda qilmadi shuning uchun. Tushunarli. O'zining muhabbatini tortib olgan insonga sajda qilmadi. Demak, rad etilgan har qanday mavjudot isyon qilishga haqli deb bilasiz. Albatta. Demak, u qotillik qilsa ham bo'ladi. Albatta. Tushunarli. O'qishingizda, yo ko'chada, mahallangizda, atrofda juda ko'p dindorlarni ko'rasiz. O'sha hijob kiyganlar, yo soqol qo'ygan. Bunga qanday qaraysiz? Bu normal qaraysizmi yo qandaydir sizga bir tuyuladimi? Xo'p, so'nggi kunlarda aynan Ramazon oyida bu holat juda ham ko'p ko'zga tashlanyapti. Ali Ramazon oyida bir hijob kiyish yoki bolalar uchun bir uzun ko'ylak kiyib soqol qo'yib olish bir modaga aylanyapti. Ayni shu mavsum bo'lgani uchunmi bilmadim. To'g'risi mana allergiya ham bor. Shunaqa diniy kiyim kiyganlarga allergiya ham bor. G'ashim keladi. Lekin uni shaxs sifatida to'g'ri qabul qilishga harakat qilaman. Ming chandon urinaman. Lekin hali bu narsani o'zimda shakllantira olganim yo'q. Baribir g'ashim kelyapti. Nima uchun g'ashim keladi? Xo'p, u xohlasa hijob kiysin, xohlasa soqol qo'ysin, uzun ko'ylak kiysin o'g'il bola bo'lib turib. Mayli, xo'p. Bu arab libosi o'zbek milliyligini yutib yuboryapti. Biz millatni yo'qotyapmiz. Arablashib ketyapmiz. Biz o'zbek millatimiz. Qarang-da, islom dini faqat bizga kirmagan. U Kavkazga kirgan yoki o'sha Sibirlargacha borgan. Ruslarni ham qaysidir nimasi islom dinida sunadi. Ular hindlargacha kirib borgan. Lekin shular o'zini milliy libosini saqlab qolyapti-ku, o'zining milliyligini saqlab qolyapti-ku. Dinidan voz kechmagan holda milliyligini saqlab qolyapti-ku. Nima uchun biz ham shunaqa qila olmaymiz? Xo'p, hijob o'rasa, qaysir joyiga atlas qo'shib o'rasa bo'lmaydimi? Mumkin emasmi? Iloji yo'qmi? Mumkin-ku. Demak, ularga agressiv qarashda siz, to'g'rimi? Ha. Endi men shuni tushundimki, agar sizga o'xshaganlar, ateistlar, masalan, ko'pchilikni tashkil qilsa, mabodo keyinchalik. Demak, o'sha kamchilik bo'lib qolgan dindorlar yoki diniy qarashga ega odamlar agressiyaga uchrar ekan degan tushunchaga borib qoldim. Shunday bo'layaptimi? Tolerantlikni yo'qotar ekansizlar, sizlar ham. Tolerantlikni yo'qotmaymiz. Biz dindorlarga nisbatan aytyapsiz-ku, allergiya ham bor deyapsiz, to'g'rimi? Allergiya ham bor. Ular millatimizni yerga urayotgani uchun allergiya ham qo'zg'aydi. Ular yo, millatingizni yerga urib nima qilyapti? Ular o'zbeklarni olib chiqib, haligi qilyaptimi yoki yomonlayaptimi yoki so'kiyaptimi? Ular o'zlarini arablardek tutyapti. Farqi nima? Kiyim kiyyapti-da, o'ziga yoqqan kiyim, masalan, o'ziga yoqadi. Yevropada chopon kiyib yurgan, atlas kiyib yurgan qizlarni ko'rganman. Ular masalan, mana bu allergiya faqat hijob kiyganlarga nisbatan bo'lmaydi menda. Misol uchun, avtobusda ketayotib, nima, o'zi o'zbek bo'lib turib, inglizcha gaplashib ketayotganlarni ko'rsam, xuddi shu allergiyani nima his qilaman. O'zingiz ham Yevropacha kiyinib olgansiz-ku, nega o'zbekcha kiyinmaysiz? Lekin men o'zbekcha gapiryapman. Ha, ularcha qozoqcha gapiryapman. Ular ham o'zbekcha gapiradi. Ular o'zbekcha gapiradi. O'zbekcha gapirganda bir mashalloh, inshaalloh yoki qandaydir bir diniy terminlarni qo'shib gapirishadi. O'zini taqvosini ko'z-ko'z qilishadi.
Ateistler termin koşmaydı mı? Avrupaça terminler koşasılar mı? Ya koşulmaydı. Biz odadi, odi adam kanday yaşasa şunu yaşayamız. Odi adam kanday suhbatlaşasın, şunu suhbatlaşamız. Mesela başka dinlerde uzun tırlıda okusa boğuladı, ibadet kısa boğuladı. Lekin İslam dinlerde aynen Arap tırlıda, yazılgan tırlıda ibadet kılış mecburlengen. Bunu ne madde uyuluyorsunuz? Bana şu, kuddu şu narsa İslam dinini, Kur'an'da şahslar tomonidan yozilganiga isbot bo'la oladi. Ya'ni bizni insonlarning tushunchasi bo'yicha qiyomatda Xudoni savol javobi arab tilida o'tkazilarmish. Shuning uchun hozir hamma qizini arab tili kurslariga beryapti. Bu qanday gap endi? Ya endi u primitiv narsada boshqacharoq javob bersiz bo'lmaydimi? Anaqa bir millatni boshqa millat o'zligidan yo'qottirib, mana hozir undan oldingi gapingizni davomi bo'lardi-da. Ha. Mana shunday-ku. Aynan tilini koreynoy tilidan yo'q qilib, o'zini bosib olgan millatni tiliga o'tkazish majburiy shu singdirish deb. Mustamlaka davlatlar har doim o'zi mustamlaka qilgan davlatini nimasidan ayirgan birinchi? Madaniyatidan ayirgan. Pul birligidan ayirgan. Til birligidan, yozuvidan ayirgan. Va shu orqali o'zini pul birligini kirgizgan, o'zini tilini, o'zini dinini, o'zini madaniyatini kirgizgan. Shundagina boshqarish oson bo'lgan ular uchun. Siz ham tarixda ko'ring, arablar 8-asrda bostirib kirdi-da, rasmni harom dedi. Hamma yodgorliklarimizni vayron qildi. U tasviriy san'atga oid bo'lsin, haykaltaroshlikka oid bo'lsin, boshqa-boshqa san'atlarga oid bo'lsin, hammasini yo'q qildi. Pul birligimiz uni ham yo'q qildi va o'zlarining dirhamini joriy qildi savdo muomalasida. O'zini yozuvini joriy qilyapti, arab yozuvini. Uyg'ur yozuvi bilan to'g'ri parallel bo'lishi mumkin qaysi asrlarda. Lekin arab yozuvi keng ommalashyapti. Ilm fan tili arab tiliga aylanyapti. Shuning uchun ham Beruniy, Ibn Sino, Xorazmiy yozgan asarlarda hozir biz o'zimizga deya olmayapmiz. Ular arab olimlari deb aytilyapti. Katta-katta nimalarda, jahon nima arenalarida. Ular arab deb aytilyapti. Endi umuman islom bilan musulmonlarning nima farqi bormi yo'qmi? Masalan, islom ezgulik dini, İslam yaxshilik dini yaxshilikka chorlaydi. Balki o'sha dindan foydalangandir o'sha siz aytayotgan nimalar kuchlar. Bosqinchilikda ham shunga nima deysiz? Masalan, dindan ham foydalanish mumkin-ku yomon yo'llarda. U juda katta qurol-ku masalan din, to'g'rimi? Faqat islom emas, har qanday boshqa dinlarni ham. Har qanday din qurol vazifasini bajaradi. Balki har qanday din yoki yaxshilikka undash vazifasini bajarishi mumkin. U tomoni ham bor, bu tomoni ham bor. Misol uchun Avestoda yozilganku, ezgu fikr, ezgu so'z, ezgu amal. Yaxshi, ateizm, ateizmning ustunligi nimada? U qanday insoniyatni mana nimaga erishtira olishi mumkin? Insonni baxtli qila oladimi o'sha ateizm? Shunga ishonasizmi? Baxtli qila olsa nimada? Qanday baxtli qila oladi? Men o'zimdan misol keltirishim mumkin. Ateizm bu ozodlik dini. Ya'ni ateist bo'lganimdan keyin men o'zimni erkinroq his qila boshladim. Kimdir meni kuzatmayapti. Kimnidir quvontirish uchun yoki o'lganimdan keyin qayergadir tushish uchun, tushishga ishonish uchun yaxshiliklarimni sanab yurishim shart emas. Yomonliklarimni yuvishim shart emas. Yoki yomonlik kimnidir yomonlik qilib qo'ysam va yomonlik qildim deb bir necha kun o'ylab yurishim shart emas. Yoki yaxshilik qilganimda voy men yaxshilik qildim deb xursand bo'lishim shart emas. Yana qanday tushuntirsam bo'ladi sizga? Yaxshi, tushunarli. Erkinsiz. Qarangda, Ziyodaxon. Million, milliardlab odamlar ko'p narsaga erishmaganda. Juda ko'p odamlar
qashoqlar ko'p, masalan Afrikada ham musulmonlar orasida ham juda ko'p iqtisodiy jihatdan farovonlikka erishmagan odamlar. Ularni bitta yagona narsasi Alloh xudo qolganda. Endi ateist mana sizlar oxirgi narsasini tortib olmoqchisizlar shu odamlarni. Shunga nima deysiz? Ular narsasi yo'q, umuman ateizmning nimasi shu, to'g'rimi? Ateizm bu dinlarni yo'qotish maqsadida bir qurolga aylantiriladigan mafkura emas bu. Ateizm bu xohishi bir volontyorlik, ya'ni o'zi istab ateist bo'ladi odam. Misol uchun men kvartirada turaman qizlar bilan. Endi ro'zada men ro'za tutmasam, ertalab uyg'otishadi. Tur ro'za tut, savob bo'ladi. Men ham undashadi ro'za tutgani. Xo'p deb ro'za tutsam, keyin ertasiga namoz o'qishga undashadi. Namoz o'qi, savob bo'ladi. Buni o'qi, buni duoda o'qi, buni qil, bunday qil. Dindor doim sherigini o'sha dinga tortqilab kelgan. Lekin ateizm unday emas. Ateizm hech qachon kimnidir ateizmga chorlamaydi. Voy sen xudoga ishonma, xudo nima ateizmga kir, ateizm unday deb ateizmni bir yaxshi tomonlarini ko'rsatib, yomon tomonlarini yashirmaydi. Ateizm bu din emas-da, shuning uchun.